assalomu alaykum qadrli do'stlar kanalimizga xush kelibsiz siz bilan jasur mavlyanov navbatdagi videoda biz siz bilan internetdan tijorat biznesini boshlash xususan drop shipping nima ekanligi haqida to'liq gaplashamiz demak bundan oldingi videolarda bu tushunchalar haqida internetdan biznes boshlash haqida ancha ma'lumot berganmiz lekin orada vaqt o'tdi ayniqsa hozir pandemiya vaqtida ba'zi bir narsalar osonlashtirilgan mana shu prezentatsiyada man sizlarga o'sha haqida ma'lumot beraman va shu bilan bir qatorda kelib tushgan savollarga demak javob beramiz demak ekranga o'tamiz va davom etamiz videoni oxirigacha ko'ring agar keyin savollaringiz bo'ladigan bo'lsa bemalol videoni ostida kommentariyalarda qoldirishinglar mumkin demak yana bir bor xush kelibsiz mana uh, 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 bu prezentatsiya internetda tijorat boshlash drop shiping nima degani degan temalarga bag'ishlanadi endi o'zimizni tanishtirishimiz shart emas chunki bu kanalga obuna bo'lganlar va yangi bo'lganlar ko'pchiligi xabarlari bo'lsa kerak agar bilmasangiz qisqacha uh, jasur mavlyanov uh, ismim demak uh, jrn firm amerikada joylashgan korxona va Shanghai silk Road shanxayda joylashgan korxona mana shu e, ikkita asosiy korxonamiz e, demak e, bizani o'sha servislarimizni e, taklif qiladi ya'ni biza dunyo bo'ylab e, kompaniyalar e, ochish va xalqaro biznes huquqi bo'yicha A, har xil turdagi servislarni demak mijozlarga taklif qilamiz bularni ichida kompaniya ochish kompaniyalarni yopish demak undan tashqari har xil tijoratda bo'ladigan kelishmovchiliklarni huquqiy tomondan hal qilish ya'ni advokat servislari undan tashqari har xil tillarda demak tijorat shartnomalari va har xil o'sha xalqaro soliqqa oid masalan kompaniyalarni struktura qilish yo qayta struktura qilish kompaniyalarni sotish va hokazo servislar qisqasi agar sizga shunaqa demak servislar kerak bo'ladigan bo'lsa bizaga mana email yozishinglar mumkin bu yerda emaillarimiz ko'rsatilgan prezentatsiyani boshlaymiz xudo xohlasa demak prezentatsiyani boshlashdan oldin yana bitta narsani aytmoqchiman alohida o'zi uh, man bu narsalarga ko'p ham e'tibor bermayman lekin shu uh, bizaga ba'zida uh, odamlar aytib qolishadi sizni nomingizdan instagramda telegramda va hokazo joylarda reklama berib uh, sizlar aytayotgan servislaringizda pul evaziga taklif qilishyapti ya'ni mana buqa nima deydi o'rtakash odamlar bizani nomimizdan bizani xabarimiz bo'lmagan holatda demak bizani servislarimizni pullab yurganini qulog'imizga chalinib turadi bunaqa moshenniklardan bunaqa odamlardan ehtiyot bo'linglar do'stlar man ko'p aytganman biz shu paytgacha hech qaysi ijtimoiy tarmoqda reklama bermaganmiz bu narsani qilish niyatimiz ham yo'q bizani servislarimiz faqatgina bizani rasmiy veb saytlarimizda bor mana veb saytlarimiz masalan mana jrn nuqta com yoki boshqa o'zbek tilidagi veb saytimiz bor man o'sha uz mana shu asosiy veb saytga kirsanglar o'zi o'zbek tilidagi veb saytga anaqa yo'nalish olsa bo'ladi va undan keyingisi mana siro inter nuqta trade mana shu formal veb saytlarimiz bundan tashqari uchta w jasur mavlyanov nuqta com degan mani o'zimni shaxsiy veb saytim ham bor rasmiy aynan o'sha yerdagina faqat ma'lumotlarni biz qo'yganmiz xolos boshqa joylarda reklama qilmaganmiz albatta ijtimoiy tarmoqlarda demak o'zimizni sahifalarimiz bor formal sahifalarimiz va ma'lumotlarni instagramda yoki telegramda har xil odamlar reklama qilib yurganini ko'rsanglar iltimos bizga murojaat qiling bizni telefonimiz bu prezentatsiyani oxirida bor aynan o'sha faqat mana shu telefon bizda boshqa telefon yo'q boshqa telefonni ishlatmaymiz demak tekshirish uchun o'sha telefonga murojaat qilib Uh, bu informatsiya to'g'ri yo noto'g'riligini uh, bilib olishingiz mumkin uh, demak boshladik uh, gapni cho'zmasdan internetda tijorat uh, boshlash uh, demak kirishda uh, man shu prezentatsiyani har xil bo'limlarga bo'lganman shuni sizlarga aytib o'tmoqchiman demak birinchi bo'lim bu internet orqali mahsulot uh, yoki servis sotish bu haqida qisqa gapiramiz platformalar drop shipping nima degani platformalar va drop shipping nima degani haqida alohida gapiriladi mahsulotni qayerdan topaman degan insonlarga demak bu savolga javob beriladi to'lov sistemalari haqida gapiramiz va oxirida firma biznesning huquqiy tomoni haqida gapiramiz demak boshladik internet orqali mahsulot servis sotish bu degani o'zi nima deydi buni alohida detalni tushuntirib o'tirish shart emas lekin tasavvur qiling masalan bilmagan odamlar uchun internetda ko'p ham biznes qilmagan odamlar uchun qisqa qilib tushuntirib o'tib ketaman demak internetda nafaqat ijtimoiy tarmoqlar mavjud internetda demak do'konlar ham mavjud bu virtual do'konlar hisoblanadi A, bu degani o'sha maxsus veb saytlarda yoki maxsus internetdagi bozor platformalarida masalan amazon etsi bular bozor ikkalasi mana amazon ham ets ham lekin mana uchta dablyu abc nuqta com abc degani bu shunchaki yozib qo'yilgan bu degani taxminiy masalan abcni o'rnida sizni ismingiz bo'lishi mumkin man hali prezentatsiyani yuqorisida aytdim uchta w masalan jasur mavlyanov nuqta com bu mani shaxsiy veb saytim demak mana shu ga o'xshagan shaxsiy platformalarda yoki <laughs> mana bozorlarda <laughs> yo <laughs> ijtimoiy tarmoqlarda siz o'zingizni mahsulotingizni yo servisngizni taklif qilib mijozlarga sotishingiz mumkin Aa, bu endi mana bilmagan odamlar uchun qisqacha anaqa tushuntirish degani internetdan odatda sotganingizda mana ko'chadagi do'kondan farqli o'laroq sizga o'sha to'lov sistemalari orqali sizga to'lovlar qilinadi mijozlar ya'ni sizga наличный pul bermaydi ya'ni o'sha naqd pul bermaydida to'lov sistemasi orqali internetdan to'lov qiladi uni to'lov sistemalari haqida hozir gapiramiz birozdan keyin keyingisi platformalar endi internetda hali aytganimizdek turli sizda variantlaringiz bor qanday uh, qilib servisingizni sotishingiz qanday qilib mahsulotingizni sotishingizda turli variantlar bor Bularning nomi platforma deymiz endi birinchisi masalan o'sha taxminiy abc siz ismingizni qo'yasiz uchta w masalan Uh, rasulov hasan misol uchun deylik uh, nuqta com misol uchun shaxsiy veb saytingizni ochdingiz uh, demak uh, bu shaxsiy veb saytingiz orqali siz mahsulotingizni sotishingiz mumkin bularga misol tariqasida mana e'tibor beringlar wordpress press sistemasi mavjud wordpress press sistemasi hozirgi kunda butun mana internet butun dunyoni internetidagi taxminan qirq foiz veb uh, saytlar wordpressda qurilgan wordpress bu shunaqangi bir uh, maxsus sistema ya'ni bu uh, masalan oldingi vaqtlarda wordpress bo'lmagan vaqtlarda uh, wordpress paydo bo'lganiga ham o'n besh yigirma yil bo'lib ketdi lekin undan oldin faqatgina veb saytlarni kod orqali qurish mumkin edi html css uh, java va hokazo kodlar orqali qurish mumkin edi lekin wordpress uh, bu hamma mana shu protsesni osonlashtirib demak bitta sistemaga qo'ygan va u xuddi uh, mana uh, ms word microsoft word kompyuterida ishlatasizu xuddi o'shanaqa qilib admin panel yaratib qo'ygan demak o'sha uh, kodlashni bilmagan odamlar uchun ko'p holatda bu oson masalan kirasiz va faqat o'sha knopkalar orqali demak veb saytingizni boshqarasiz qo'pol qilib aytganda oddiy qilib aytganda mana shu wordpress press sistemasi dunyoni bekorga emas qirq foizga yaqin o'sha hamma veb saytlari wordpressda qurilgan chunki buni boshqarish oson yani endi wordpressga e tegishli motor plagin deymiz plaginlar haqida alohida yozamiz tasavvur qiling masalan siz mana shu abc dot comni word qurdingiz va uni ichida o'sha admin panelni ichida de, demak maxsus <coughs> plagin degan narsa bor plagin degani boshqacha til bilan aytganda motor bu o'sha veb saytingizni ishlashini yaxshilaydigan ba'zi bir funksiyalar qo'shadigan umuman uh, osonlashtiradigan mator o'sha motorlardan bittasi tijorat uchun wu degan juda mashhur plagin bor buni bilib qo'yinglar o'zi umuman videoni qayta ko'rib yana anaqa qilishingiz mumkin bilib olishingiz mumkin demak hozir hech narsani yozib olish <laughs> shart emas demak we bu o'sha tijorat uchun maxsus plagin buni o'sha world sizga ulab qo'yasiz veb saytingizga demak abc nuqta com sizni veb saytingiz deylik uni ichida har xil mahsulotlar qo'yib yo servislar qo'yib mana shu wucommerse plagini orqali sotishingiz mumkin albatta bu platformangizga o'zinizni veb saytingizga to'lov sistemasini ulab qo'yishingiz kerak bo'ladi to'lov sistemalari haqida hali gapiramiz amazon endi mana bu o'zingizni veb saytingizdan farqli o'laroq amazon bu qurilgan bozor endi tasavvur qiling o'zimni veb saytim bilan bozorni nima farqi bor deb so'rashingiz ham mumkin oddiy qilib aytganda mana ko'chadagi bozor bilan bitta do'konni tasavvur qiling ko'chadagi bozor masalan bozorni ichida minglab do'konlar bo'lishi mumkin a lekin anai ko'chani bir chetidagi bozorda ko'chani bir chetidagi bir do'konda esa u faqat do'kon atrofida hech narsa bo'lmasligi mumkin u yo'lni Iı, masalan bo'yida qurilgan do'kon yoki domni pastidagi bitta do'kon bo'lishi mumkin mana shu farq bu yerda ya'ni amazonda kundalik odamlar mijozlar bor Uyul, ular sizni do'koningizga kirmasa ham boshqa do'konlarni mahsulotlarini kundalik kelib turadi millionlab odamlar har kuni kirib turadi do'konlarga internetdagi do'konlar ham xuddi o'sha ko'chadagi bozordagi e, anaqa nima deydi bozorlarga o'xshaydi masalan mana bu amazonga o'xshagan etsiga o'xshagan anaqalar platformalar bular kunlik millionlab mijozlarga ega mana bu siz o'zigiz qurib qo'ygan veb saytingiz bu anaqasi yo'q unga avtomatik ravishda mijozlar kelmaydi uni siz reklama qilishingiz kerak uni biror joylarda masalan aytishingiz kerak buni internet tilida de, trafik deymiz buni endi bu yoqda hozir yozib o'tirmadim lekin bilib qo'yganingiz yaxshi trafikni siz o'zingiz haydashingiz kerak xuddi mana yana o'sha eski misolga qaytib boramiz deylik masalan o'ziniz yashab turgan domingizni pastida siz do'kon ochdingiz mana bu sizni veb saytingiz deylik virtual dunyoda demak bu odamlar sizni do'koningizni avtomatik ravishda qarshidan navoiydan yoki andijondan bilib kelmaydiku uni siz reklama qilasiz reklama qilganingizda sizga trafik keladi trafik o'sha texnika tilida aytganda de. demak u odamlar kelishni boshlaydi o'sha do'koningizga xuddi shunaqa narsa veb saytni ham ochganingizda sizni millionlab veb saytlar masalan bor million milliard bo'lishi ham mumkin xudo bilsin man bilmayman lekin juda ko'p veb saytlar bor dunyoda bularni hammasiga odamlar avtomatik ravishda topib borishi imkonsiz ular reklama qiladi trafik topadi va hokazo lekin amazon amazon bu kattagina bozor virtual uni ichida millionlab mijozlar o'zi uz amazonni o'zi reklamaga sarflab shu darajaga chiqib olgan tepaga bu tepaga chiqib olgandan keyin уже masalan alohida amazonni ichida ochilgan alohida do'konlarni ishi emas uni reklama qilish işte, demoqchiman o'zi u yoqda trafik har kuni bor va amazonni ochganda demak sizni mahsulotlaringiz ham kelib chiqishi mumkin demak amazonni o'zi bir necha ming o'sha uh, do'konlardan iborat lekin mana yozib qo'yibmiz bu buyoqda qizil bilan nol butun uh, to'qson to'qqiz har bir mahsulot sotilganiga ge. uh, ikkita variantingiz borda amazonda birinchisi masalan mana shu to'qson to'qqiz sent har bir mahsulot sotilganiga ge. lekin bu variantda siz oyida qirqtadan anaqa mahsulot sotgan bo'lishingiz kerak agar siz mahsulotingiz qirqtadan ko'p sotadigan bo'lsangiz sizga ikkinchi variant to'g'ri keladi o'ttiz to'qqiz dollar oyiga bo'ladi bu har bir mahsulotdan olmaydiyu o'ttiz to'qqiz dollar oyiga to'laysiz bo'ldi mana shu endi bu albatta amazondagi imkoniyat tufayli demak o'sha trafik bor uni juda yam katta bozor bo'lgani uchun uni ichida do'kon ochishingiz uchun siz mana shu pulni to'lashingiz kerak tekin emas amazonda do'kon ochish etsi degani bor endi yani amazondan etsini farqi albatta yer bilan osmoncha bor lekin bu ham bir katta bozor etsini asosiy farqi biz o'zimiz ham do'kon yuritganmiz vaqtida bu asosan qo'l uh, bilan o'sha uh, hunarmandchilik mahsulotlari desa ham bo'ladi qo'l bilan yasalgan o'sha hunarmandchilik uh, mahsulotlariga ko'proq aksent bergan ko'proq konsentratsiya bergan demak o'sha uh, do'konlarni uh, qabul qiladi demak ba'zi ba'zi holatda etsi o'sha qaytarib yuborishi ham mumkin do'kon ariza berganda agar ularga to'g'ri kelmasa lekin etsida oylik to'lov emas komissiya olinadi mana mana bu amazonni to'qson to'qqiz sentiga sen sen o'xshagan adashmasam u yoqda o'ttiz sent sen olinardi har bir mahsulotdan endi hozir o'zgargan bo'lishi mumkin esidodcomga kirib ko'yishingiz mumkin lekin amazon bilan etidodcomi yana bitta farqi shundaki etsi hozirgi vaqtga kelib ke o'zini mamlakatlar faoliyati uchun mamlakatlarni chegaralab qo'ygan o'zbekiston afsuski ularni ichida yo'q ya'ni siz o'zbekistondan bo'lsangiz siz o'zbekistondan turib es ochishingiz imkonsiz Uh, endi uning uchun har xil boshqa nima deydi maxinatsiyalarni ishlatish mumkin uh, masalan adreslarni turkiyadan yo boshqa joydan olib u uh, turkiya borda chunki o'sha holatda ochishingiz mumkin agar siz turkiyadan adresingizni isbotlovchi hujjat ola olsangiz yoki boshqa o'sha mamlakatlar ro'yxatda bor mamlakatlardan lekin bu narsa to'g'risini aytganda man juda judayam ko'p o'zim ishlaganman vaqtida bu narsani man tavsiya qilmayman chunki agar etsi bilib qoladigan bo'lsa buni sizni do'koningizni demak yopib qo'yishi yoki umuman bloklab qo'yishi mumkin pullaringiz bilan birgalikda keyingisi facebook uh, platformalarni ichiga kiradi facebookda ham mahsulot sotish imkoniyati bor ijtimoiy tarmoq lekin bu uh, lekin bu ham juda yam yaxshi uh, lekin ammo facebookni bitta tomoni bor o'sha to'lov sistemalarini uh, alohida facebookka ulab qo'yishingiz kerak bo'ladi o'zi umuman hammasida amazon ac facebookka ham lekin facebookni asosiy maqsadi uh, demak savdo emas uh, shu bir uh, farqi desak ham bo'ladi uh, keyingisi shopify i Shopify fini ham ko'plar biladi Menimcha shopify.com deymiz buni osonlashtirilgan yechim bu yerda xato ketib qolibdi yechim ye, deb o'qiymiz demak bu ham xuddi WordPress sistemasiga o'xshaydi şey o'sha o'zingizni shaxsiy veb saytingizni qurganingizda, lekin lekin WordPress sistemasi mana o'zingizni shaxsiy veb saytingizni qurgandingiz-ku, bunda ba'zi bir texnik anaqalar o'zizni zimmangizda ba'zi biri emas umuman hamma texnik muammolar o'zingizni zimmangizda hech kim sizga uni yordam bermaydi ya'ni birinchidan domein sotib olasiz ism ya'ni mana mana bu abc nuqta com mana mana shu domein ruschasiga domein inglizchasiga domain deymiz domein sotib olganda yilida o'n dollardan to'laysiz bunga kamida o'n dollardan boshlanadi endi har xil domenni o'ziga qarab qimmatroq bo'ladi lekin undan tashqari yana hosting degan narsa sotib olinadi hosting bu serverlar mana bu veb saytingizni fayllari qaysidir bir serverlarda turgan bo'lishi kerak u xoh o'zbekistonda bo'lishi mumkin rossiyada yo xohlagan amerikada bo'lishi mumkin domen va serverlar haqida hozir yana birozdan keyin gapiramiz lekin shopfida unaqa emas shopu uh, fida tasavvur qiling o'zinizni domeningizni oldigiz lekin hosting tomonlari texnik muammolar ishlamay qolsa va hokazo hammasini shopufini o'zi uh, anaqa qiladi demak e, hal qiladi o'zini zimmasiga oladi lekin albatta shopify ham juda yam katta platforma bo'lgani uchun bu bozor emas adashtirmanglar bu xuddi amazon etga o'xshab e, kundalik trafikka ega emas bu shunchaki platforma xuddi wordpressga o'xshagan narsa lekin texnik tomonlarni reklamalarni va hokazolarni ya'ni reklama deganda sizni do'koningizni reklamasi emas aynan shopi fini o'zini umumiy holatdagi reklamalarni o'zini bo'yniga oladi va buni evaziga ular yigirma to'qqiz dollardan oyiga oladi har xil paketi bor lekin eng kamida yigirma to'qqiz dollardan boshlanadi shopifi o'zingizni shaxsiy veb saytingizdan bitta yagona farqi man o'zim o'n besh yillik demak koding eksperiyensim bor ya'ni dasturlash shundan kelib chiqqan holda aytaman shopfi kodlari shopfi umuman reputatsiyasi inglizchasiga deymiz ya'ni butun google sistemasida google bu masalan bir ekosistem deydigan bo'lsak internetdagi buni ichida Shopify ni kodlari whitelisted, ya'ni bular reklamaga berganda Shopify da do'kon ochganingizda siz reklamaga berganingizda yoki bir qanaqadir uh, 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 veb saytlar bilan o'sha nima deydi uh, har xil birga ishlaganingizda uh, sizni o'sha uh, demak veb saytingizda do'konizda shopfi ichidagi do'koningizda demak kodlari toza bo'ladi juda yam yaxshi google uni yaxshi ko'radi google uni oldinga suradi aynan shunaqa ishlaydi lekin siz o'zingizni yangi veb saytingizni yaratganingizda googleda reklamaga beraman desangiz ham ba'zida bir baryerlarga duch kelasiz kodingizdagi muammolar tufayli chunki kodni o'sha word orqasida qurilgan kodlar ko'pchilik holatda wordpress shunaqa bir chalkash bir muammolarga ega bo'ladi har xil baglar deymiz технический uh, tilda uh, demak o'shaning uchun ham uh, mana shu orasida texnik uh, muammolar bo'lib turadi uh, shuning uchun ham albatta shopify bu milliard milliard dollar kompaniya shuning uchun ham demak bular uh, tekin emas yigirma uh, to'qqiz dollardan boshlanadi uh, wordpress bu o'zingizni zimmangizda hammasi xuddi mana tasavvur qiling g'isht bilan uy qurish yagona o'zingizni qo'lingizda bo'ladi lekin a yoqda villa sotib olsangiz bu Shopify. <laughs> Villaning ichida keyin o'sha xizmatchilari ham bor demak o'sha kerak bo'lsa texnik xizmatchilar uh, muammoga duch keldingizmi ular sizga javob beradi kerak bo'lsa o'sha uh, qorovullari ham bor xuddi mana mana shu farq ikkalasi endi davom etamiz yana keyingi uh, bo'lim platformalar ba'zi terminlar Men yuqorida aytdim, demak o'sha domain mana yozib qo'yibmiz domain degani veb saytingizni nomi bunaqa olganda o'n dollar yilida boshlanadi bu har xil masalan yuz ming ikki yuz minglik domenlar ham bor kerak bo'lsa qidirib ko'rasizlar endi domenni qayerdan olaman degan odamlar uchun domain registratorlar bor buni man bu yerda yozib o'tirmadim o'zbekistonda ham bor hamma mamlakatda bor endi butun xalqaro o'sha dunyoda dunyo bo'ylab biznes qilaman degan odamlar uchun mahalliy domenlardan ko'ra nuqta com domeyni doimo tavsiya qilinadi chunki yana o'sha texnik sabablarga ko'ra google ham buni yaxshi ko'radi google yaxshi ko'radi deganda man unaqa insoniy tomonni aytmayapman aynan texnik tomonni aytyapman endi hostingni tushuntirdim veb saytingizning fayllari turadigan server bu kompyuterlar birlashmasi umuman olganda masalan server deb e, googleda qidirsangiz rasmi kelib chiqadi u yerda minglab millionlab kompyuterlar turgan bo'ladi o'sha kompyuterlarni oyiga sotib olasiz siz e, distansiyadan o'zbekistonda narxlarni bilmayman lekin masalan amerikani narxlari 5 dollardan yoki uch dollardan ham boshlanadi bir oyda 500 yuz dollar ming dollargacha ham bor masalan bir oyda to'lanadigan serverlar Uh, endi keyingisi o'sha uh, plagin plaginni yuqorida aytib o'tdim plagin degani bu qisqa qilib aytganda motor tijorat veb saytlarini ishini osonlashtiradigan avtomatlashtiradigan va hokazo motor bu masalan shopify uchun bor Uh, shopify uchun maxsus o'zini anaqalar pluginlar bor woocommerce masalan o'sha wordpress uchun buni aytib o'tdik uh, we commerceni ishlatsangiz demak wordpress shaxsiy veb saytingizdan mahsulot yo servis sotishingiz mumkin uh, shopify uchun ham xuddi shunaqa pluginlar bor tekini bor pulligi bor buni ham uh, tekinlari judayam ko'p masalan woocommerce tekin bunaqa uh, olganda asosan tekinda endi buni ham qo'shimcha funksiyalarni qo'shaman desangiz pullik bo'lib ketadi keyingisi drop shipping nima degani endi de mana ko'plar o'zi oldingi videodan keyin ham juda yam ko'plar tushunmasdan yana drop shipping haqida savollar so'radi qisqa qilib aytganda mana qaranglar drop shippingni man mana bir ikki uch to'rt besh olti deb yozib qo'yilgan qanaqa ishlashi birinchi o'rinda siz hal qilib olishingiz kerak qaysi yo'nalish bo'yicha do'kon ochasiz shopify bo'yicha ketasizmi yoki anaqa bo'yichami o'zingizni shaxsiy veb saytingizni qurib wordpress bo'yicha ketasizmi word ham boshqa alternativalar bor man buni haqida bu uh, anaqada prezentatsiyada gapirmayman chunki u ko'proq texnikka uh, технический bo'lib ketib qoladi o'shaning uchun eng ko'p ishlatilgan veb sayt dunyodagi demak qirq foizga yaqin bu world deb o'shani oldik uh, demak bugun shuni gapiramiz lekin shopify bu alohida pullik katta platforma bozor emas shunchaki platforma osonlashtirilgan oyiga yigirma to'qqiz dollardan boshlanadi demak bittasini tanlaysiz yo buni yo uni demak tanlaganingizdan keyin do'koningizni ochasiz ochganingizdan keyin e, demak ikkinchisi mahsulot yetkazib beruvchilarni topishingiz kerak agar siz drop shiping qilaman desangiz demak drop shipping qisqa e, qilib ma'nosini aytadigan bo'lsak e, mahsulot yetkazib beruvchilarni mahsulotlarini o'zizni do'konigizda qo'yib sotishigiz buni asosiy farqi bu olib sotarlik emas ko'pchilik manga e'tiroz bildirgan o'tgan safar bu olib sotarlik yo'q unaqa emas olib sotarlik degani mana mana ba mahsulotni olamanda keyin buni ustiga pul qo'yib sotaman bu boshqa narsa drop shipping aynan internetga aksent bergan aynan bu drop shipping sistemasi internetda ishlaydi boshqa joyda ishlamaydi drop shipping degani aynan mana biron bir mahsulotni informatsiyasini olasiz informatsiya degani buni rasmi videosi qanaqa o'lcham va hokazo mana shu informatsiyani olib o'zizni ochgan do'koningizga qo'yasiz tasavvur qiling xayolingizda. informatsiya qo'yasiz u yerda siz buni sotib olmadingiz hali lekin mahsulot yetkazib beruvchi bilan kelishasiz Men informatsiyani ber rasmini ber videoni ber va hokazo har xil uh, turdagi o'sha kerakli ma'lumotlar veb saytga qo'yasiz mahsulot sifatida va narx qo'yasiz undan so'raysiz mana mahsuloting nech pulga menga sotasan 10 dollar deydi u sizga misol uchun siz uni 15 dollarga o'zizni veb saytingizga qo'ydingiz. qo'yganingizdan keyin demak siz uni reklama qilasiz va hokazo demak mijoz sizdan sotib oladi va siz mijozni pulini olasiz sizdan 15 dollarga sotib oldi 5 dollarda ushlab qolasiz 10 dollarda mahsulot yetkazib beruvchiga o'tkazib yuborasiz o'sha plagin orqali to'lov sistemasi orqali man hozir yana uni ko'rsataman keyin mahsulot yetkazib beruvchi klientga prямой to'g'ridan to'g'ri mahsulotni yetkazib beradi endi asosiy savol paydo bo'ladi bu yoqda mahsulot yetkazib beruvchi qayerdan topaman deydi ko'plar masalan plagin orqali topiladi bu oddiy o'sha motor orqali topiladi masalan oberlo degan mana oberlo degan plagin anaqa bor o'sha maxsus plagin Shopify uchun endi pluginlarni o'zi ham bir alohida kompaniyalar to'g'ri tushuninglar chunki plagin bu motor rolini beradi, lekin uni orqasida bir nechta yuzlab minglab odamlar mehnat qiladigan kompaniya bular оkay tushunarli demak o'sha oberlo masalan oberlo Shopify uchun ishlaydi Shopify o'sha haligi platforma bor ediyu 29 dollardan to'laysiz oyiga demak o'sha e, e, ularni ichida do'kon ochganingizda sizga oberloni ulab qo'yishingiz mumkin oberloni ichiga kirasiz keyin ularni o'zini veb sayti bor shopfiga ulaysiz pluginini bu ham pullik oberlo tekin emas bilib qo'yinglar bu ham pullik man hozir e, pulini yozmadim lekin oberloga kirsanglar o'zi aniq demak uni pulini to'laganingizdan keyin kirganingizdan keyin platformani ichida mahsulot yetkazib beruvchilar bor ular amerikada xitoyda bor o'sha platformani ichida ular ko'rasiz mahsulotlarni tanlaysiz va hokazo bitta knopkani bosib o'zizni anaqangizga do'koningizga mahsulotlarni o'tkazaverasiz tushunarli bu texnikiy anaqa endi man hammasini tushuntirib o'tirmayman lekin o'sha knopka orqali transfer qilinadi o'zinizni o'sha shopifydagi do'koningizga mahsulotlarni informatsiyalari o'taveradi informatsiyalar sotib olmaysiz hali o'sha hali yuqorida aytdikku masalan deylik mana shu ichimlik bo'ladigan bo'lsa mana red bull shuni informatsiyasi mana topdigiz oberlodan mana sakkiz dollar ekan knopkani bosaverasiz sizni veb saytingizga o'taveradi u qaysi mahsulotni yoqtirsangiz keyin u yoqda veb saytni orqasida narxini o'zgartirasiz masalan mahsulot yetkazib beruvchi sakkiz dollar bo'lsa siz yigirma dollar qilib qo'yishingiz mumkin misol uchun va keyin uni sotaverasiz sotilganda sot sizdan sotib oladi siz bundan sotib olasiz o'sha orqa anaqada nima deydi o'sha admin panelda va keyin bu mahsulot yetkazib beruvchi klientga прямой jo'natadi endi yana qaytamiz prezentatsiyaga mana drop me degani bor we commerse uchun endi WooCommerce yani commersni o'zi bir plaginku uh, deyuvchilar uchun ha shunaqa WooCommerce commersni o'zi bitta plugin, bu tijorat uh, motori uh, WordPress uchun lekin WooCommerce ni o'zi ham bir katta korxona katta kompaniya uh, mana shu tijorat plugini uchun drop shipme degan alohida anaqa bor Dropshipping plugini uh, plagini borda endi chunki men oberlu ham dropshipping plugin, plagin drop degani ham drop shipping plagin ya'ni mana shu hozir tushuntirib bergan sistemani ishlatadigan uh, pluginlar bular tushunarlimi o'sha drop shipin olasiz uh, demak u ham xuddi mana oberlo tushuntirganimdek ishlaydi uh, demak o'sha knopkalar bilan u yerdan mahsulotlarni tanlaysiz xohlagan uh, mahsulotni sotmoqchi bo'lsangiz va o'sha mahsulotlarni bitta knopka bilan wocommers uh, do'koningizga ya'ni wordpress do'koningizga do'konizga o'tkazaverasiz va o'tkazgandan keyin xuddi o'sha sistema yana uchinchisi bor eskicha metod o'zingiz telefon va email va hokazo orqali mahsulot yetkazib beruvchilarni topishingiz ham mumkin bu juda judayam eski emas o'zi bu juda yam yaxshi metodlardan bittasi aslini olganda chunki bunaqa holatda siz o'ziz mahsulotlarni demak nafaqat internet orqali balkim o'ziz insonlar bilan gaplashib turib mahsulotlarni sifatini va hokazo narx navosini kelishasiz chunki mana bu oberlo bilan dropship me pluginlarida siz faqat internetdan kommunikatsiya qilasiz u yerda siz bilan odam gaplashmaydi mana ham kirib ko'ring dropship dropshipm ham kirib ko'ring u yoqda faqat do'konlar mahsulot yetkazib beruvchilar turibdi ular faqat faqat shu ish bilan shug'ullanadi ulardan bitta bittalab sotib olib o'tiradiganlar uchun emas ular aynan shu do'konlar bilan do'konlar ya'ni biznestu biznes ishlaydida ular b to b faqat internetdan u yoqda masalan ko'rasiz hattoki ular bilan gaplashish ham ba'zida qiyin bo'lib qoladi lekin uchinchi mana metodda o'zingiz agar do'konlar bilan gaplashsangiz manga drop shiping qilasanmi qanaqa e, qilinadi deb kelishib olganingizdan keyin bemalol masalan ular bilan shartnoma qilib o'zizni do'koningizga borib kerak bo'lsa ularni mahsulotlarini rasmga olasiz videoga olasiz va hokazo o'sha mahsulotlarni qo'yasiz o'zizni veb saytingizga shopi yoki uh, wordpress veb saytingizga qo'yib chiqasiz endi tasavvur qiling o'sha mahsulotlar orqali sizdan uh, savdo qilishdi işte odamlar siz mahsulot sotib oldi siz o'zizni foydangizni ushlab qoldingiz ani mahsulot yetkazib beruvchi oberluda ham emas drop ham emas u shunchaki ko'chadagi do'kon bo'lishi mumkin va unga siz pulini mana internet orqali paypaldan yoki stripedan tashab berasiz va albatta o'zingizni kliyentigizni detallarini tashab berasiz masalan aytasiz keyin mana man bu mahsulotingni demak bitta de kliyent sotib oldi mana mana sanga o'sha demak sakkiz dollarmi qancha kelishgan bo'lsangiz o'sha mana paypaldan o'tkazib yubordingiz va adresini berdingiz kliyentni anu do'kon demak adresga ke buni keyin pochtadan jo'natib yubordi mana mana shunaqa ishlaydi drop shipping endi mahsulotlarni rasmlari videolar vahukazo, demek, Manamabu, va hokazo demak do'konda chiqariladi buni aytdik mana mana bu yetkazib beruvchi topgandan keyin va mijoz do'kondan sotib oladi undan keyin mahsulot yetkazib beruvchiga mijozga o'sha mahsulot yetkazib beruvchi mijozga mahsulotni jo'natadi va oxirgisi do'kon o'z foydasini olib qoladi juda oddiy sistema yana bir bor <laughs> aytaman bu olib sotarlik emas va bu yerda umuman bunaqa bir konsepsiyalarni bu bizda borku bunaqa bunaqa nima kerak bu yangi narsa deyuvchi odamlarga ko'p ham man javob berib o'tirmayman umuman bunaqa gaplar o'zi maqsadsiz chunki bu oddiy biznes anaqasi va bu aynan internetda ishlaydigan va butun dunyo o'sha internetda biznes qiladigan odamlar mana shu drop shipping uchun sistemalar yaratgan million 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 milliard dollarlik biznes sistemasi bu bu shunchaki olib sotarlik attorchilik emas buni yaxshilab bilib olish kerak keyingisi mana rasmda ko'rishingiz mumkin drop shipping exsplained inglizchasiga ya'ni drop shipin tushuntirilgan holati mana endi mana ko'rib turibsizlar mana eng avvalo mana bu bir ikki uchga e'tibor berishdan oldin Uh, eng avvalo mana e'tibor beradigan joyingiz do'kon mana bu do'kon bo'lmasa hech do narsa ishlamaydi do'konni birinchi bo'lib qurasiz yo shopfia yo wo commersda o'sha yo wordpressda uh, yoki va hokazo boshqa joyda qurishingiz mumkin uh, endi birdan drop shiinga o'tib ketdik haligi amazon uh, anaqalar sa haqida gapirmadim buni hozir orada aytib o'tib ketay xayolimga kelgani amazonda drop shiping qilib bo'lmaydi Uh, etsida ham uh, etsida bo'ladi dropshipping shipping qilib lekin etsini muammosini aytdim o'zbekistonliklarni qabul qilmaydi etsi uchun alohida bir video qilamiz lekin amazonda dropshipping shipping qilib bo'lmasligini sababi amazonda uh, mahsulotingizni amazonni skladiga jo'natasiz siz Uh, lekin amazonda ham masalan alohida anaqa bor sotuvchi bo'lib ochganingiz o'ziz jo'natib turadigan holatingiz unda ham drop shiping qilib bo'ladi lekin amazonni man eshitganman amazon drop shipperlarni yopyapti deb o'shaning uh, uchun man uni ko'p ham tavsiya qilmayman lekin amazon fba haqida gap gapirganimizda fulfillment by amazon deganda de, ya'ni amazonni skladiga jo'natganingizda drop shipping qilib bo'lmaydi uni prosta masalan o'sha mahsulotni siz haqiqatda sotib olasiz amazonni skladiga berasiz va amazon o'zi jo'natib turadi bu drop shipping emas bu o'shaning uchun uni gapirmaymizda mana drop shippingga konsentratsiya qilamiz demak bu yoqda yoki shopify variantingiz bor yo wicommersga o'xshagan o'sha world presga o'xshagan alohida o'zizni veb saytingiz bor demak uh, do'koningizni qurasiz va undan qurgandan keyin mana mahsulotlarni qo'ydingiz mahsulotlar qo'ygandan keyin mana sistema aktivlashdi uh, aktivlashganda de, demak kustomer mijoz birinchi qadamda sizdan sotib oldi mana deymiz ellik dollar siz profit qildingiz ya'ni foyda qildingiz olib qoldingiz kip deyapti o'zizga olib qoldingiz shuni demak siz bu yoqda keyin уже mana jo'natib e, yubordingiz supplierga pulini ya'ni supplier degan mahsulot jo'natib de beruvchi deylik masalan klient sizga yuz dollar to'ladi elligini olib qoldingiz foydangizni elligini uh, mahsulot o'sha uh, uh, yetkazib beruvchiga berdingiz chunki sizni orangizda kelishuv bor demak o'sha uh, mahsulot ellik dollar turadi o'zi uh, ko'pchilik aytishi mumkin bu aldovku yo uh, hech qanaqangi aldov emas bu masalan o'zimizni savdogarlar qanaqa qiladi ular ham olib sotadi borib bir mahsulotn hamma o'zicha zavodi yo'qu o'zi hamma narsani ishlab chiqaradi desak ba'zilar shunaqa ham menga kelib anaqa qilib qoladida endi yozib qoladi shunga aytib o'tib ketay diniy tomoni boshqa tomonlarni o'zlaring hal qilib olasizlar lekin bu yogda man asosiy aksentni aytaman magazin bilan o'sha mahsulot yetkazib beruvchi bilan sizni do'koningiz orasida shartnoma bor shartnoma bor bu qonuniy hammasi bu yerda siz birovni mahsulotini rasmini olib turib unga aytmasdan turib sotayotganingiz so yo'q o'sha drop shipping anaqa uh, oberloda ham drop ship me degan pluginlarda ham uh, digital siz u yerda profil ochdingizmi avtomatik ravishda sizni shartnomangiz bor ani mahsulot yetkazib beruvchilar bilan ular biladi bu narsani hammasini biladi hamma rozi rozichilik bilan bo'lib turgan narsa bu demak o'sha uh, ellik dollarni berdingiz va kliyentni detallarini berdingiz adresi va hokazo ismi demak mana sapplier mahsulot yetkazib beruvchi uchinchi qadamda bunga pramoy jo'nat bu yerda buni ustunlik tomoni shundaki siz mahsulotni haqiqatda sotib olib uyizda skladda yoki biron bir ko'chada skladda qo'yib qo'yganingiz yo'q va остатка qolmaydi ana shu asosiy yutuq savdo bilan shug'ullangan odamlar biladi оstatки yomon narsa qolib ketadi keyin уже uni nima qilishni işte bilmay qolishingiz mumkin demak keyingisi to'lov sistemalari haqida qisqacha ma'lumotlar paypal hamma biladi uni tushuntirib o'tirish shart emas lekin afsuski paypal o'zbekiston paypalni o'sha davlatlar ro'yxatida yo'q bu asosiy muammolardan bittasi endi shopifini tushuntirdik o'sha yigirma to'qqiz dollar oyiga oladigan platforma do'kon ochishingiz mumkin va wocommere world press alohida o'zizni veb saytingiz domain va hosting orqali ochgan veb saytingiz bular ikkalasi uchun ham to'lov sistemasi kerak to'lov sistemasi nima uchun kerak mijozdan pulni qabul qilish va mahsulot yetkazib beruvchiga pulni berib yuborish uchun man orada o'zizni anaqangizni foydangizni ushlab qolib demak mana shu tranzaksiya uchun ya'ni pul o'tkazmalari uchun to'lov sistemasi kerak mahsulot sotish va mahsulotni sotib olib berib yuborish jo'natib yuborish uchun uning uchun eng muhimi demak paypal paypal afsuski o'zbekiston yo'q buni yechimi ko'p bora aytib kelganmiz o'zbekiston emas o'sha şey, e, paypal qaysi mamlakatda ishlasa o'sha şey mamlakatda korxona ochish mumkin bizni tavsiyamiz doimiy tavsiyamiz amerikada korxona ochish juda yam oson biz huquqiy tomondan yordam berishimiz mumkin otido hammasini ochib berishimiz mumkin kerak bo'lsa paypalni ham biz orqali firma ochsangiz faqat bizga ko'plar aloqaga chiqadi paypal ochib bering deb yo'q faqatgina biz o'zimizni mijozlarga yordam berishimiz mumkin chunki buni ham o'ziga yarasha pasti balandliklari bor strie papalga o'xshagan anaqa lekin papaledan ko'ra stripe endi bu narsani man, manimcha xato aytyapman lekin stripe manimcha fikrimcha obro'si oshib bormoqda chunki paypal eski to'g'ri juda yam yaxshi o'ziga yarasha hurmatga sazovor to'lov sistemasi lekin strape mijozlarga mijozlar bilan ishganda ishlaganda bol anaqaroq e, yaxshiroq xizmat e, ko'rsatadi o'shaning uchun e, mani tavsiyam stripe lekin afsuski o'zbekiston stripeni ichida e, hozirchalik yo'q buning uchun ham yana o'sha chet eldan amerikadan misol uchun e, anaqa ochishingiz korxona ochishingiz tavsiya qilinadi uchinchisi to checkout degan anaqa bor bu davlat tanlamaydi endi davlat tanlaydi lekin uh, tanlagan davlatlari deyarli hamma davlatlar faqat shimoliy koreya uh, kuba eron suriya mana shunaqa muammoli davlatlarni qabul qilmaydi o'zbekistonni qabul qiladi uh, bu degani masalan sizni o'zbekistonda korxonangiz bo'lsa o'sha korxonani nomidan to chekoutda uh, to'lov sistemasiga yozilib profilda Iı, va o'zizni shopfga yoki WordPress veb-saytingizga ulab qo'yishingiz mumkin uh, endi lekin hozir gapiramiz o'zbekiston bilan aqsh korxonalari orasidagi farqlarni uh, va hujjatlar kerak bo'ladi deb bekorga yozmaganman to checkoutda uh, endi bitta narsani tushunib olinglar butun dunyoni to'lov tizimlari mana shunaqa paypal Stripe, Checkout bular xalqaro standartlarga moslashgan ya'ni masalan men to checkoutda o'zim ochganman profil ochganman va shunchaki ko'rish uchun ochganman bularni ham talab qiladigan hujjatlari xalqaro standartlarga mos hujjatlar ya'ni e, man nima deyotganimni o'zi ko'plar biladi chunki ko'plar manga aloqaga chiqqan ya'ni bank statement degan narsa bor ya'ni u ruschasiga bilaman o'zbekchasini bilmayman bank statement bu bankdan vыpiska masalan sizni bank hisob raqamingizda pul aylanmalarini o'sha printerdan chiqarib berilgan formal ravishda işte. uni ustida ism familiya va adres o'sha sizni adresingiz to'liq ko'rsatilgan bo'lishi kerak afsuski bizni o'zbekistondagi banklarimizni vepiskalari bank statementlari xalqaro standartlarga mos emas buni mana bu tuchega o'xshagan korxonalar qabul qilishi qiyin hatto amazon ham qabul qilishi juda qiyin masalan bu bir muammo ikkinchidan o'sha ham masalan utility bill deymiz uh, ya'ni kommunal to'lovlarga uh, to'lanadigan o'sha shot masalan shot faktura, uh, shot. Uh, bu ham xalqaro uh, standartlarga moslashgan to check out o'sha utility billni ya'ni o'sha kommunal to'lovlarga qilgan shotingizni so'raydi xalqaro standartlarda qanaqa o'sha hali aytganimizdek ism familiya adres to'liq ko'rsatilgan bo'ladi unda hamma hatto xitoyda ham xuddi shunaqa lekin afsuski o'zbekistonda hali u xalqaro sistemalarga xalqaro standartlarga moslashgan anaqa ko'rinish yo'q shuning uchun ham hujjatlaringiz qabul bo'lmasligi mumkin juda qiyin masala man o'zim qanaqa ochganman desangiz biz xitoydan turib ochganmiz o'shaning uchun ham man bu protsesda o'tganman keyingisi biznesning yana aytib o'tay e, paypalda ham stripeda ham man shaxsan endi paypalni man oxirgi o'n besh yigirma yillardan beri ishlatib kelaman straeni ham oxirgi besh olti yildan beri shaxsan ishlatib shaxsan e, hammasidan e, protsessdan o'tganim uchun demak o'shanga e, asoslanib aytyapman e, sizlarga endi oxirgisi biznesni huquqiy tomonlari haqida gapirganda eng asosiy ko'p so'raldigan narsa nima uchun masalan mana bu tu chekoutda o'zbekiston firmasi qabul qilinsa nima uchun siz aqsh firmasini bizga tavsiya qilasiz deganlar ko'p bo'ladi juda ko'p so'rashadi asosiy sabablarini o'zi yuqorida ham aytib o'tdim masalan paypal stripe va amazonlar amerikada registratsiya qilingan firma bilan oson ishlaydi do'stlar mana to'lov sistemalari ular chunki bular xalqaro standartlarga moslashtirib qo'yilgan aynan o'zi amazon paypal stripelar bular amerikan korxonalari e, tabiiyki amerika korxonasi bilan oson ishlaydi siz bilan ha ha okay bu amerikani firmasi ekan hujjatlari ham standart hammasi bir xil va o'sha kerak bo'lsa amazon ochganingizda paypal ochganingizda stripe ochganingizda u yoqda amerikani korxonasini anaqalari borda endi o'sha shablonlar ichida işte. o'zi avtomatik ravishda işte shunaqa qilingan shunaqa struktura qilingan oson va keyingisi reputatsiya ya'ni xalqaro mijozlar ya'ni siz drop shipping qilyapsiz sizni klientlaringiz tabiiyki o'zbekistondan bo'lmaydi tabiiyki chunki o'zbekistonda hali drop shipping sistemasi yoki umuman e, nima deydi drop shipper haligi mahsulot yetkazib beruvchi korxonalarni o'zi ham yo'q dropshiping qilaman degan odam avtomatik ravishda hxayolga keladiki bu chet elda bo'ladi yo yevropada yo o'sha g'arbiy mamlakatlar amerika kanada masalan yoki kerak bo'lsa avstraliya yangi zelandiya tomonlarda bo'ladi deb tushunasiz avtomatik ravishda o'zbekistonda drop shiping qilaman degan odam e, buni o'zi yaratishi kerakda endi bu sistemani mahsulot yetkazib beruvchi bilan alohida kelishish kerak keyin internetga yuklab uni o'sha internetda mijozlarga sotish kerak sotgandan keyin borib turib e, klik orqalimi va hokazo mahsulot yetib beruvchiga pulini berish kerak keyin u pochta orqali anaqaga jo'natish kerak e, mijozga endi bu qanchalik real holat bilmayman chunki biz o'zbekistondan tashqarida biz buni tushunmaymiz lekin siz agar mayli nima e, de deydi o'zbekistonda imkonsiz degan fikrdan man yiroqman xohlasangiz buni amalga oshirishingiz mumkin bu o'zingiz uchun lekin e, dropshippingni xalqaro bozorda qilaman degan odam uchun aqshda registratsiya qilingan firma bu o'ziga yarasha reputatsiyani o'tib beradi chunki o'sha xalqaro mijozlar ko'radi sizni firmangiz qayerda registratsiya qilingan qayerga pul o'tkazayotganini ko'radida ular o'sha paypalga straiega bular ishonchli demoqchiman chunki paypal, ge, stripe ge, a, de paypal ham stripe ham ham anaqa mijozni ham biznesni huquqlarini birdek himoya qiladi mijoz uchun bu juda muhim masalan nima deydi kichkina pul bo'lishi mumkin lekin har bir mijoz uchun internetdan e, savdo qilayotganda tabiiyki bu narsa muhim sizni huquqlaringiz himoya qilingan masalan deylik e, o'sha drop shipping drop shippinigini o'zi mijozlar bilmaydi do'kondan mahsulot sotib olyapman deb o'ylaydida e, sotib olayotganda mana shu mahsulot sifatli bo'lib keladi deb avtomatik ravishda o'ylaydi har bir mijoz tabiiyki bu narsa muhim agarda deylik do'kon buni aldab qo'yadigan bo'lsa oladida paypaldan stripedan o'sha muammoni report qiladi ya'ni ularga xabar qiladi keyin albatta bu narsani huquqini demak mijozni huquqini paypal ham stripe ham amazon ham himoya qiladi bu narsani o'sha chet ellik klientlar bu narsani avtomatik ravishda işte, biladida endi endi o'zbekiston korxonasi bilan demak savdo qilayotganini ko'rganda ko'pchilik uh, ikkilanadi to'g'risini aytganda sizga pul berishga pul o'tkazishga masalan to outda o'tkazganda ham baribir qaraydida u yeqda yozilgan bo'ladi masalan qanaqa korxona bu nima korxona bu o'shaning uchun man bu gap bilan hech qanaqangi o'zbekistondan qilmanglar demoqchi emasman man o'sha shu narsalardan birinchi o'rinda o'tgan odam sifatida va ikkinchi o'rinda huquqiy tomonni tushuntiryapman va biznes tomonni ham albatta biznes tomonda reputatsiya muhim do'stlar qachonki siz o'zbekistondan tashqarida savdo qilmoqchi bo'lsangiz albatta siz o'zbekistonda o'sha drop shipingni yo'lga qo'yganingizda albatta o'zbekistonlik kli klientlar ham o'sha o'zbekiston firmasiga ko'proq ishonadi chem chet ellik korxonasidan ko'ra chunki nima deydi hech qaysi amerikani korxonasi demak o'zbekistonga bunaqa qilib kirib kelmasa kerak deb o'ylayman o'zim <laughs> man E, demak e, mana shu do'stlar endi bizni e, anaqamiz rolimiz man ko'p aytaman o'zi amerikada korxona ochish e, demak korxona ochgandan keyin llc deymiz e, limited liability kompany mas'uliyati cheklangan jamiyat e, va o'sha paket ichida de sizga e, demak e, bank hisob raqami amerikada ochib beramiz distansiyadan turib va undan tashqari o'sha paypal strap e, anaqa hisob raqamlar ochib beriladi ya'ni nima deydi profilnir ochib beriladi kompaniya uchun shaxsiy emas va buni nechi pul deb ko'plar so'raydi endi iltimos buning uchun hozir chunki internetda qo'ysak video eskirib qolishi mumkin o'shaning uchun iltimos e mail yozsangiz mana bizni kontaktlarimiz e mail ikkita e mail va mana bu telefonda wechat telegram whatsapp bor va shular orqali bizga aloqaga chiqsangiz biz sizga o'sha narx navo va hokazo hammasini beramiz o'sha va uh, keyin gaplashib olinadi bemalol uh, biz bilan ishlamoqchi bo'lsangiz uh, wechat telegram whatsappda juda ham aktiv uh, emasmiz chunki asosiy muloqotimiz email orqali lekin albatta bu uchchalasi orqali ham uh, demak o'zingizni uh, savollaringizni qoldirishingiz mumkin yoki videoni ostida savollarni qoldirsangiz imkon qadar sizga javob berishga harakat qilamiz do'stlar o'ylaymanki bu drop shipping internetdan biznes qilish haqida yetarlicha ma'lumot uh, berdim berdimb harakat qildim lekin albatta o'sha wordpress press shopify amazon bularni texnik tomonlari haqida man qachondan beri hozir o'ylab yuribman alohida bir judayam детальный ya'ni drop shipping biznesdi masalan mana kelinglar mana bunaqa qilib quramiz degan bir a, kurs tayyorlashga buni xudo xohlasa tayyorlaymiz lekin bu kurs ochig'ini aytganda bepul bo'lmaydi chunki bu juda ko'p vaqt oladigan narsa biz e, masalan biz ham bekorchi emasmiz siz ham bekorchi emassiz o'shaning uchun masalan biz vaqt sarflaydigan bo'lsak bu, bu albatta bir qanaqadir to'lov evaziga sotiladigan kurs bo'ladi va bunga xohlaganlar yozilishi mumkin va u kurs qanaqa bo'ladi o'shanda man masalan bizni hozirgi kunda e, yigirmadan ortiq dropshiin e, bizneslarimiz bor yurib turgan yani, aktiv bizneslarimiz o'sha kursda biz ko'rsatamiz haqiqatda mana a dan z gacha mana drop shipping biznesni quramiz birgalikda o'tirib mana shu uh, kursda va oxirida mana oxirgi qadamda o'sha ko'rsatiladi mana drop shipping biznesi mana bunaqa aktiv holatga keladi va mana bunaqa holatda bu yuriydi deb o'sha kursda ko'rsatamiz xudo xohlasa bu kurs ochilganda uh, albatta mana shu kanalda e'lon qilinadi va xohlaganlar bunga yozilishi mumkin va uh, demak o'sha drop shipingni qurishni adanzagacha ko'rishlari mumkin bo'ladi va birgalikda kerak bo'lsa o'sha şey, kurs bilan birgalikda o'zlarini bizneslarini qurishlari mumkin bo'ladi demak do'stlar shu bilan bu videoni yakunlaymiz sog' bo'lasizlar salomat bo'lasizlar videoni yoqtirgan bo'lsangiz demak layk like bosishni kanalga obuna bo'lishni unutmang keyingi videolarda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling